<applause> العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد alloh subhanava taolodan madad so'rab hidoya darsimizni davom ettiramiz keyingi masala babul muadati va mayajuzu amanuhu sulh tuzish ya'ni tinchlik sulhini tuzish va uni omon berishi joiz bo'layotgan kishilar haqida agarda imom ahli harb bilan sulh qilishni o'ylasa yoki bulardan bir fariqi bir to'dasi bilan sulh qilishni o'ylasa va bu narsada musulmonlarga foyda bo'layotgan bo'lsa zarar yo'q ya'ni bu narsa o'zi <coughs> imom bo'lsin boshqa <coughs> bo'lsa musulmonlar nomidan ish qilayotgan odamni ishi manotun bil maslaha deyiladi uni nima qilgan bo'lsa tasarrufi nima manotun bil maslaha masalan davlat rahbarini qilayotgan ishi o'zini kayfiyatidan kelib chiqib qilmaydi uni albatta musulmonlarga manfaat bo'lgan ishni qiladi manfaat bo'lmasa u ish xiyonat bo'ladi u xalqqa xiyonat qilgan bo'ladi masalan o'zini cho'ntagiga bir joydan pora olib turib musulmonlarni bir mol mulkini sotishga qo'l qo'yib yuborishi mumkin emas bu bu xiyonat bu xuddi shunday qoziy ham ishi ham shu mutavalli ham shu masalan musulmonlarni boshida turgan kim bo'lsa buni qilgan ishi musulmonlarni manfaati bilan manut bo'ladi xuddi shunday vakilni tasarrufoti ham shunday ajirni tasarrufoti ham shunday bular hammasi o'sha kim tomonidan unga ish yuklatilgan bo'lsa buni ishi nima deyiladi manutu bil maslahat vaqfni noziri ham shunday vaqfni noziri o'sha vaqfni foydasi uchun ishlaydi o'zini cho'ntagiga ishlamaydi u o'z joyida agar o'zini manfaati uchun ishlasa xiyonat bo'ladi qanday bo'lsa ham xiyonat bo'ladi bu holat ham xuddi o'shani biri sulh tuzish ham hammasi musulmonlarni manfaatiga bo'lishi kerak bo'lmasa o'zini manfaati uchun boaan qanaqadir bir muttahamchilik uchun yoki kelajakdagi bir foyda uchun agar sulh tuzamiz deb musulmonlar hozir amir bo'lib turganda o'zini amirligidan foydalanib kofirlar bilan shuni bitim tuzib yuborsa bu katta nima musulmonlar jamoasiga olloh va rasuliga xiyonat qilgan bo'ladi bu odam agar ular sulhga agar moyil bo'lsalar siz ham o'sha sulh uchun moyil bo'ling ollohga tavakkal qiling ya'ni bu buyog'i nima bo'la ekan deb o'ylab o'tirmang mayli olloh o'zi asraydi degan va alalloh allohga tavakkal qiling lekin bu narsalar hammasi foyda zarar ustiga qurilgan foyda zarar solishtirilgan maqsadlarni yaxshi bilgan holatda bo'ladi bu ba'zan shunday qilish kerak mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam ahli makka bilan sulh qildilar xudaybiya yilida nima shartga ala al harba baynahu va bayna o'zlari bilan mushriklar o'rtasida o'n yil urushni to'xtatib turish sharti bilan kelishdilar o'n yil katta muddat bu katta bir fath edi ana shu aslida o'zi makkani fathi fath emas fatq ekan asli xudaybiya fath ekan keyin bilsak xudoybiyada bo'lgan narsa shartnomalarga qarasangiz hammasi musulmonlarni xuddi minusiga bo'lganday bo'ldi kim kofirlardan musulmonlarga kelsa qaytarib beradi musulmonlardan kim kofirlarga borsa qaytarib bermaydi shu yil umra qilmay qaytib ketadi o'n yil urush qilinmaydi kelasi yil keladi qilichlar qanida bo'lishi shart degan narsalar bilan hamma o'sha shartlari lekin bu musulmonlar undan foydalandi o'shandan keyin xudoybiya sulhidan keyin rasululloh dunyo podshohlariga xat yozdilar birdan makkadan tinchidimi rasululloh hech qachon ikkita frontda urushmaganlarda makka bilan urushib turgan paytda qolganlari bilan iloji boricha tinchlik bitimini borganlaridan birinchi ansorlari bilan muhojirlarni aka uka qildilar keyin yonidagi yahudlar bilan murosa mudora qildilar ular bilan sulh tuzdi tinchlik sulhini o'sha eng tinchlik kerak bo'lgan madinada ularga keladigan ki xatar birinchi yahudlardan keladi ana shular bilan sulh qilganlar rasululloh ya'ni rasulullohni siyar nimalarini agar biz o'rganadigan bo'lsak juda katta katta biz uchun nima hayot yo'li bu va vada rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahli makka amal ala an yada al al harba baynahu va jihadun ma'nan chunki sulh tuzish ham o'zi ma'non jihad o'zi aslida lil muslimin agar musulmonlarga yaxshilik bo'lsa chunki da'vatga imkoniyat bo'ladi musulmonlar nafas oladi kuchayadi o'shandan keyin ulardan xotirjam bo'lgandan keyin boshqa tomondan keyin musulmonlarda ancha quvvat bo'ladi o'zi maqsad yomonlikni daf qilish mana shu bilan hosil bo'lyapti o'zi asli faqat maqsad urush urishmasdi buni yanaa aytamiz mana shu yerda ham maqsad o'sha ularni yomonligidan tiyilish mana o'zi bo'ldi tiyilindi hukm hozir rivoyatda kelgan muddatga ke cheklanib qolmaydi o'n yil qilish kerak ekan deb ba'zilar aytganda o'n yildan ziyodiga tuzib bo'lmaydi deb muabbat sulh tuzi bo'lmasligi endi bu bo muttafaq bu umr umrbod hech qachon urushmaymiz deb mumkin bu jihot eshigini yopib qo'yish da'vat eshigini yopish degani bo'ldi bir umr endi sizlarga kelmaymiz mana bu yoqqa o'tmaymiz biza o'shanga bormaymiz deyish bu bo, degani da'vat eshigini yopish degani bu narsa mumkin emas bu narsa o'n yil degani rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n yilga kelishdilar hudaybiyada holatdan kelib chiqib ular o'zlari taklif qilgan mayli dedilar lekin u ham qancha vaqtga bordi ikki yilga bordi bu o'zlari buzdi keyin chidab turolmadi mushriklarni o'zlari u narsani ahdni buzdi keyin rasululloh hujum qilib bordilar makkaga hopudrivoyatda kelgan muddatga cheklanib qolmaydi hukm ma'no undan ziyoda bo'lgan narsaga ham o'tib ketgani uchun ya'ni bu ma'no hozir e, sulh tuzishdagi foyda uni zararini tiyishdagi ma'no faqat o'n yildami balkim o'n besh yilda kerak balkim yigirma yil kerakdir shuning uchun undan ziyoda bo'lganiga ham o'sha ma'no topilsa qilinadi b lam yakun hayron agar bu sulh tuzish yaxshilik bo'lmasa bir yilga ham sulh tuzib bo'lmaydi agar sulh tuzishda musulmonlar musulmonlarga emas kofirlarga foyda bo'lsa shunday kofirlar yengilaman deb turgan joyda sulh tuzaylik deb qoldi agar ozroq harakat qilsa bo'ldi tugaydi hammasi agar sulh tuzsak ular kuchayadi nariyoqda yana yordami keladi ularga vaqt kerak o'sha uchun bir <laughs> yilga bo'lsa ham sulh tuzaylik desa bir <laughs> kunga ham muhlat berilmaydi demak sulh tuzishda asli nimasi musulmonlar uchun manfaat bo'lish nimasi bilan bog'lanadi bu bunda o'sha suratda ham ma'noda ham jihodni to'xtatish bo'ladi o'sha suratda to'xtashi to'xtadi to'g'ri ma'noda to'xtadi degani foydasi yo'q bo'lgandan keyin u ma'no ma'nosiz narsa bo'lib qoladi ma'nisiz narsa bo'lib qoladi va muddatan agar bir muddat ular bilan sulh tussa keyin sulhni buzish foydaliroq deb bilsa ularga shu sulhini qaytarib beradi ya'ni to'satdan urush qilmaydi nabada ilayhim ularga ni sulhini tashlaydi aytadiki bo'ldi deydi haligi o'rtamizdagi kelishilgan kelishmani bizar buzamiz deydi bizaga suni foydasi yo'q deydi va ularga qarshi urushadi ho'p ya'ni bu degani nabaza degani bir odam yuboradi musulmonlar tarafidan bir odam borib ularga e'lon qiladiki bugundan boshlab sizlar bilan bizni o'rtamizda hech qanday kelishuv yo'q bilib qo'yinglar to'satdan urushqiib bormaydi ana bu musulmonlar agar to'satdan urush gqi borsa bu g'adr bo'ladi xiyonat bo'ladi hozir keyingi nimada ke <de> <coughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam uh, muadaani tashladilar aa bayva bayna ahli makka ahli makka bilan o'zlarini o'rtasidagi mudani tar qildilar chunki maslahat o'zgargandan keyin nabiz bu jihod bo'ldi va ifaul ahdi tarkul tarkuli suratan va ma'nan deyapti ahdga vafo qilishlik jihodni suratan va ma'nan tark qilish haqiqatdan lekin ular tarafidan hech qanday xiyonat bo'lmasa tashlash nima rasulullohni bu, bu qilgan ishlari ular tarafidan buzish bo'lgan وشو شو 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 على سواء وإما تخافن من قوم خيانة فَانْبِذْ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين آه شو ده شو نقول مطلقا أبو والله أعلم كده مطلقا الجنة وإما تخافن من قوم خيانة على سواء الله لا يحب illati bilan bo'lyaptida bu rasulullohni qilgan ishlari ham ular tarafdan xiyonat topilgan mutlaqo buzmaganlar hozir aytganingizdek unda nima qoladi bo'lmasa musulmonlarda ahdiga vafo qilish nima qoladi unda bir yil sulh tuzaylik deb tursakda yaxshilab kuchayib olib turib bir oydan keyin bo'ldi o'sha sulhimiz ketdi bilib qo'yinglar deb yana urushga kirsak unda ularga bir yil degan joyimiz u osmonga uchib ketadiku shuning uchun ular jihod eshigini ma'nani yopish degani qachon bo'ladi bir umrlik sulh bo'lsa bir umrlik sulh bo'lsa u bir umrlik sulh tuzilmaydi o'zi aslo aslo o'zi bir umrlik sulh tuzilmaydi yoki muddati aytilmagan sulh bo'lsa boshqa gap muddati aytilmagan masalan to o'zimiz o'ylaydigan bir vaqtgacha kelishdik desa unda fanb bitta odam yuboradi bo'ldi bu mana falonchi hiслоdan boshlab o'rtamizda anglashma hech qanday kelishuv yo'q desa u boshqa gap yo bu ham bir muhabbat ma'nosi chiqmasa <coughs> deymanda muhabbat masalan vaqtinchalik to'xtatib turish vaqtinchalik to'xtatib turish deyilsa misol uchun agar muhabbat ma'nosi chiqsa o'sha muddati kelishilmaganda ham vaqtinchalik muhabbat ma'nosi chiqsa bu ham bo'lmaydi nabz shart ya'ni xiyonatdan saqlanish uchun nabz shart nabz degani demak bitta odamni yuborib ularga e'lon qilib qo'yish bugundan boshlab o'rtamizda kelishuv yo'q deb rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytganlarki ahdlarda vafo bor g'adr yo'q ya amanu avfu lq ahdlarga vafo qilinglar degana oyatdahop nabz bu nimani tashlash sulhni tashlash xabari ularni hammasiga unda e'tibor etgan muddatni e'tibori shart ya'ni hozir borib bir soat oldin xabar qilib ikkinchi soatda urush qilib yubormaydida hammasiga yetib boradigan darajada muhlat berish kerak va bunda e, ularni podshosi bilgandan keyin nabizni bilgandan keyin xabarni butun mamlakatni atroflariga tarqatishlikka imkon topadigan darajada muddat o'tishi bilan mana shunda kifoya qiladi o'zi kifoya qilinadi chunki bu bilan o'zi g'adir ketadi ya'ni podshosi eshitdi eshitgandan keyin butun hamma joyga tarqalib bugundan boshlab musulmonlar bizga nimasini tashladi sulhini ehtiyotlaringni olinglar deb hamma joyga yetkazadigan darajadagi muddat o'tsa bo'ldi endi podshohni esdan chiqib ketgan bo'lsachi u masalan podsho dam olishga ketgan yoki bo'lmasa esdan chiqib ketgan unday bo'layotgan bo'lsa uni farqi yo'q musulmonlarga yo men uni aytishga hali ulgurmadim demaydida endi podshoh odamdan bunaqangi narsa yo men dam olish kunimda kelib qoldi xabar ovga chiqib ketgan masalan dam olish <laughs> kunga kelib qoldi o'sha kuni keyin kelib borsam aytaman degandim deganga bahonalar o'tmaydi va in badau bi yambiz ilayhim agar ular xiyonatni o'zlari boshlasa ularga qarshi urushadi ularga nabz qilib tashlamaydi zalika bi ittifaqihim agar bu kofirlarning ittifoqi bilan bo'lsa ya'ni ba'zilari xiyonat qilib qo'ygan emasda ittifoqi bilan bo'lgan bo'lsa chunki ular ahdni o'zlari buzgan bo'ldi endi ularni ahdni buzishga hojati yo'q o'zi o'zi buzilib bo'ldi ahd degani ulardan bir jamoati kirsa buni xilofi bilan bir jamoati kirib yo'l yo'lto'sarlik qilsa vaa manaatalahu ularni bir himoyasi bo'lmasa orqasida davlati turib bergan bu ahdni buzish bo'lmaydi ba'zi bir fuqarolarni qilgan nomaqilchiligi bo'ladida ba'zi bir fuqarolarni qilgan nomaqilchiligi bo'ladi agarda ular uchun bir manaasi bo'lsa va musulmonlarga qarshi urushsa ochiqchasiga bu ahdni buzish bo'ladi ularni haqida boshqalarnikida emas aynan o'shalarni haqida ahdni buzish bo'ladi lannahu g'o chunki bu, işte bu, izni bu podshohlarni iznisiz bo'lyapti ularni ishlari boshqalariga lozim bo'lmaydi hatto hatto agar bu podshohni izni bilan bo'lganda edi bular ahdni işte buzgan bo'lardi chunki bu ma'noda ularni ittifoqi bilan bo'ldi hammasi kelishi bo'ldi demak qorinalarga qaraymiz qilingan ish nima kim qildi nima qildi masalan davlat uni orqasida turgan bo'lsa demak ahdni buzdi degani agarda ba'zi bir fuqarolarni qilgan xatolari bo'lsa ishlari u boshqa gap agarda imom bir ahli harb bilan sulh tuzishni o'ylasa va mana shuni evaziga bir mol olishni kelishsa buni zarari yo'q o'ylasa ya'ni ular kelsada pul talab qilsa sulh tuzinglar desa musulmonlar aytyapti yo'q sulh tuzmaymiz sulh tuzsalaring sizlarga buncha pul beramiz desa keyin o'ylab ko'radi sulh tuzishdan qancha foyda pul olishdan qancha foyda mana shu narsada foyda bor deb o'ylasa qiladi chunki muadaa molsiz bo'lgandan keyin mol bilan ham bo'laveradi balki yana ham foyda bo'ladi mol bilan bo'lsa illo bu aldanib qolmaslik kerakki mol bilan bo'ldi degani ularni orqasidan katta kuchayib olishga imkoniyat bo'lib qolsa bu unda sul tuzmaydi sul tuzish faqat foyda bo'lishi kerak mol oldi degani uni orqasida keyin yeganni qusmog'i bor deganday ozroqqina berib turib keyin ertaga uni o'n barbar qilib qaytarib olish emas o'sha tomonlariga qaraydi albatta lakin hada bil haja. bu qachonki musulmonlarda hojat bo'lsa bo'ladi ammo agarda hojati bo'lmasa bu oldinda biz bayon qilgan narsamiz uchun bu narsa joiz bo'lmaydi ya'ni bu jihodni eshigini to'xtatib qo'yish bo'ladi ularni kuchaytirish bo'ladi ularga muhlat berish kuchaytirish bo'lsa muhlat berilmaydi hech qachon ammo muhlat berishda o'zimizni foydamiz bo'lsa kelishamiz xuddi xudaybiyadagidek xudoybiyadagi sulh musulmonlar uchun juda katta foyda edida chunki makkadan agar qurayishdan agar omonda bo'linsa buyog'i juda katta ishlar bor edi qilinadigan shunday bo'ldi ham butun dunyoga <laughs> rasululloh xat yozdilar atrofdagi qancha arab mahallalari nima bo'lib to'da to'da bo'lib odamlar <laughs> islomga kirishni boshladi juda katta katta ishlar <laughs> bo'lib ketdi yutuqlar bo'lib ketdi o'shandan keyin olingan mollar jizyani sarflangan joylariga sarflaniladi bu qachonki agarda ularni maydoniga borib tushmasalar <laughs> musulmonlar <laughs> balki elchi yuborsa bu jiya ma'nosida ammo ahatal jayshu bihim ho'p ammo askarlar <laughs> ularni o'rab <laughs> olsa summa ahazul mal kiyim molni olsa g'animatun bu g'animat bo'ladi buni beshga bo'ladi g'animat tarqatish keladi ui uni besh qism bo'lib to'rtini askarlar o'rtasida tarqatadi va yaqsimul baqi baynahum xumisini oladida baytul molga qolganini o'rtalarida taqsimlaydi ma'noda Mano va kuch bilan olindi ya'ni askarlar ularni diyoriga borib o'rab bo'lgandan keyin ular mol bersa demak buni molni bu askarlar oldi quvvat bilan yani de. deganida ammo ular bormasdan turib mana bu yeda turgan joyida ulardan elchi yuborib odam yuborib odami kelib turib biz sizlarga pul beramiz kelishaylik desa bo'pti mayli deb agar pul olinsa bu, bu pul nima bo'ladi deyapti g'animat bo'ladimi bu pul Ha, fay bo'ladi bu ya'ni jizya bo'ladi yoki fay bo'ladi bu haligi g'animatchilar o'rtasida tarqalinaditgan narsa bo'lmaydi ammo askarlar borib qo'rg'onlarni o'ragandan keyin bersa demak bu pulni quvvat bilan oldik degani bu g'animatchilar o'rtasida askarlar o'rtasida tarqatiladi bu <coughs> ammo murtadlar bo'layotgan bo'lsa imom ular bilan sulh tuzadi hattoki nima fi amri hatto ishlariga qaraydi ya'ni ammal ular bilan sulh tuzib turadi hatto ularni ishiga qaraguncha to'xtanglar qani sizlar nima qilishni o'ylab ko'raylik deb chunki islom ulardan umid qilingan fajaza ularga qarshi urushni kechiktirish joiz bo'ladi islomlariga ta'ma qilib agar uni islomidan umid bo'lmasa ulardi kundan kunga kuchayib ketyapti hammani murtadlikka chaqirib musallamatul kazzobni atrofidagi odamlarga o'xshagan bunday vale, bo'lsa keyin urushiladi ulardan mol olmaydi chunki jizyani ulardan olish mumkin emas lima biz aytdik buni murtadlardan va arablarni nimasidan abadatul nimalardan avsonlardan olinmaydi agar olsa qaytarib bermaydi chunki u ma'sum emas mol murtadni moli masum emas noto'g'ri olib qo'yibmiz ekan deb qaytarib bermaydi agarda dushmanlar <coughs> musulmonlarni qamal qilib olsa qo'rshab olsa va tolabul muadaata va bir mol evaziga e, muadaani talab qilsalar ha o'shada şey dushmanlar musulmonlarni o'rab oldi ya'ni musulmonlar turibdi musulmonlar qo'rshovda qoldida kofirlar keldi o'rab oldi o'shanday bo'layotgan bo'lsa va pul bersanglar sulh tuzamiz deyapti musulmonlardan bu aksi boyagini aksida endi pul bersanglar sulh tuzamiz desa musulmonlar ularga beradigan pul bo'lsa lafa imom imom ularga pul berishi mumkin emas deyapti chunki bunda xorlikni berish bor va xor islom ahliga mazallarni yetishi bor illo istisnosi shuki halaka halokdan qo'rqsa halokatdan qo'rqsa pul beradi chunki halokatni daf qilish vojibdir qanaqa ka bil yo'l bilan bo'lsa ham xuddi andalusdagi voqealar shunday bo'lgan andalusda boshlab ular pul bersanglaring urush qilmaymiz deb pul olgan musulmonlardan eng birinchi musulmonlarni tarqoq tarqoq yigirma birga bo'linib ketgan musulmonlarni holati o'sha andalusni o'zida undan keyin ular pul bersanglar urushmaymiz degan pulni de bergandan keyin ham palon palon qal'alarni berasizlar keyin urushmaymiz degan ular baribir rozi bo'lmaydi I, ham oshingni yeyman ham boshingni yeyman deydida de. o'shandaqi holat oxiri nima bo'lgan mana hammamiz bilgan voqealar bo'lgan hech narsa qolmagan ahli harbga qurol sotish mumkin emas <coughs> ahli harbga qurol sotish mumkin emas chunki ularni taqviyasi bor bunda ularni kuchaytirib bergan bo'ladi odam va Wa ularga yujahaz ilayhim va ularga jihoz tayyorlab ham berilmaydi sotish ham mumkin emas va ularga o'sha jihozlarni jihozlab ham berilmaydi chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam ahli harbga qurol sotishdan qaytarganlar va ularga ko'tarib olib borib berishdan ham qaytarganlar ya'ni yujahaz degani ularga shu hech bir yordam berilmaydi bu sohada chunki bunda ularni musulmonlarga qarshi urushga kuchaytirish bor shuning uchun ham bundan man chorvalar <laughs> <laughs> ham sotilinmaydi degan ot ulovlari ham sotilinmaydi chunki ular ertaga ot ulovni olib minib musulmonlarga qarshi kurashadi xuddi shuningdek temir sotilinmaydi chunki u silohni aslisi u tayyor temirlarni ham sotilinmaydi muadadan keyin ham shunday muoda qildik degandan keyin ham sotilmaydi chunki muoda vaqtinchalik narsa ertaga u tugaydi liannaha ala sharofinn chunki bu muoda tugash arafasida turadi yoki bo'lmasa inqizo ya'ni sharafi naqz yo buzish yo tugash arafasida turadi yo u muadaa buziladi g'oliban shunday bo'lgan hech tinchlik aloqasi oxirigacha yetgan holati kam bo'lgan bo'lsa kerak ya'ni bu buziladi yoki o'zi tugaydi muddati fakanu harban alayna ular bizga qarshi har <gullar> bo'lib qoladi bir kun emas bir <gullar> mana bu narsa <gullar> taom va savubda ham qiyos shu o'zi aslida qirol sotib bo'lmagandan keyin ovqat ham sotimaslik kerak kiyim ham sotmaslik kerak degani chiqadi lekin biz buni naf bilan bildik sotish mumkinligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam sumamaga ahli makkaga bug'doy yuborishlikni buyurganlar va vahum har u o'sha paytda ahli makka bizga ya'ni madinaga rasulullohga qarshi harb bo'lib turgan edi voqea mashhur bilasizlar sumamatusal nimada asr tushib qolgan keyin islomga kelgandan keyin rasululloh uni shunday ozod qilib qo'yib yuborganlaridan keyin qaytib kelib islomga kirgan keyin makka ahliga e, banu hanifadan bitta ham don bormaydi degan borib ayt umraga ketayotgan bo'lgan o'zi umra qilib aytib ham kelgan odamlarga bugundan boshlab sizlarga bug'doy kelmaydi haqiqatdan bug'doy yubormagan ocharchilik bo'lib ketgan qonlarni qonga e, nimalarni junlarni e, botirib o'tib yeyish holatlarigacha borgan shu darajagacha bo'lib ketganki abu sufyan xat yozgan rasulullohga sen urushda kattalarimizni o'ldiryapsan O, ayol yoshlarni ochlik ya, bilan o'ldiryapsan o'zing jiganimiz bo'lsang yaxshilikka buyursang bu nima degan gap deb yalinib xat yozganda keyin rasululloh sumamaga aytgan bug'doyni yo'lini ochib yuborgin degan bo'lmasa rasulullohga qarshi urushib turgan odamlarga bug'doy eng katta strategik narsa o'zi aslida o'sha uchun ham musulmon davlatlariga bug'doy ekish mumkin emasda <laughs> bu apelsin ek banan ek lekin bug'doy ekma chunki bug'doy eksang ertaga behojat bo'lib qolasan mana bug'doy bizda bor deyiladi yani. ekilibyotibdiku mana kanadada amerikada qancha bug'doy bor rossiyada qancha bug'doy bor o o'shalardan tayyor bug'doy kim nima qilasan sen deyiladi lekin yani. o'zlari bug'doy ekishi mumkin emas chunki bug'doy eksa bu o'ziga o'zi nima bo'ladi kuchayish paydo bo'ladi hatto shuni ham rasululloh nima dedi qisqasi ruxsat berdilar demak bu istisno degani allohu muhammad va va ollohu alamuhad والحمد لله رب العالمين